birinchi savol ikki qismdan iborat. Siz o'yinlarni bevosita kuzatgan eng kuchli futbolchi va siz bilan yelkama-yelka maydonda o'ynagan eng kuchli futbolchi. O'yinni kuzatgan eng kuchli futbolchi. Endi mana kecha yaqinda bo'lib, o'sha PSJning o'yinini ko'rib o'tdik. O'sha eng kuchli futbolchilarni ko'rdik. Albatta, umuman boshqa taassurot, umuman boshqa o'yin. To'g'risi menga o'sha o'yin davomida eng yoqqan futbolchi Verati bo'ldi. Uni harakatlari umuman o'sha biz jonli efir orqali kuzatsak, qayerda to'p bo'lsa, o'shani ko'ramiz-da. Futbol maydonida e'tibor beradigan bo'lsak, Verati o'yin davomida umuman o'sha butun markazni har bir qismida, har jabhasida ishtirok etdi. Endi Messi, Mbappe haqida gapirishdan ular endi juda kuchli futbolchilar, kuzatgan futbolchilar. Aynan bu futbolchiga e'tibor berdim. Menga ancha yoqdi. Soyada qolib turib shu darajada katta mashaqqatli o'yin ishtirok etdi, chiroyli o'yin ko'rsatdi. Yelkama-yelka endi albatta o'sha Bunyodkorda o'ynagan Rivaldoni albatta aytishimiz mumkin. Shu. Rahmat. Siz ko'rgan eng chiroyli gol? Jonli ko'rgan, nima siz umuman televizorda bo'lsa bo'ladi, faqat eng chiroylisi. Televizorda eng ko'rgan o'sha Roberto Carlosni golini desak bo'ladi, Braziliyaga urgan. Fransiyaga urgan gol. Futbol olamida boshqalardan mutlaqo ajralib turadigan shaxs, masalan, xarakteri yoki e'tibor jihati. Futbolchilardan futbol olamida bo'lsa bo'ldi, murabbiy bo'lsa ham. Endi hozir bunaqa shaxslar ko'payib bormoqda, o'sha klubda ham aytishimiz mumkin. Endi Zidan masalan o'zini ham futbolchi, ham murabbiy sifatida ko'rsata oldi. O'sha Zidanni ham aytishimiz mumkin, bemalol. O'zbekiston terma jamoasini boshqargan eng kuchli murabbiy kim? Eng kuchli murabbiy Shiorига da silva bo'lsa kerak edi. O'sha bajarmoqchi. Hazil savol 5-inchisi, o'zbek futbolidagi eng omadsiz shaxs. Eng omadsiz shaxs. Eng omadsiz shaxs. Bilmadim endi omadsiz shaxslar. O'ylantirib qo'yadi. Endi omadsiz shaxsni bilmadim, kimni e'tirof etish mumkin. Unaqalar juda kam. Endi bugungi kunda anaqa umuman bir shaxsiyatga qaratilmaydigan bo'lsa, shu hakamlarimizni, chunki ularga nisbatan bugungi kunda shunaqa qo'pol yomon narsa paydo bo'ldi. O'sha hakamlar hozir omadincha yurishmayotgan shaxslar, chunki ular masalan ular olib borayotgan xizmatlar baribir ular ham mehnat qilishadi, yetarli darajada qabul qilinmayaptida va ko'proq tanqidga uchrashayotgan figura sifatida tan olishsak bo'ladi. Tushunarli, rahmat. Siz bevosita stadiondan kuzatgan eng oxirgi o'yin? PSJdan oxirgi o'yin. O'zi qaysi jamoaga muxlissiz? Real Madrid. Nechanchi yildan beri? Juda uzoq endi, bir 10-15 yilmi. O'sha futbolda asosan shu Real Madrid. Endi futboldan tashqari uchta savol. Hayotdagi kumiringiz kim? Hayotda kumirim dadam. O'zingizga yoqmagan jihatlaringiz? Kamchiliklar. Kamchiliklar ozgina o'sha vaqt yetmasligi, tig'izligi sababli ozgina erinchoqroqligim. Keyin o'sha haqiqatni ko'p aytib gapirib yuboraman, to'xtab o'ylab o'tirmayman. O'sha bor narsani odamlarga aytib yuborishim ko'p. Hayotingizning burilish nuqtasi sifatida qaysi voqeani eslaysiz? 2006 yil Qatarda o'tkazilgan Osiyo o'yinlarida zaxiradan maydonga tushganman. O'sha menimcha burilish yasaga bergan Yordaniyaga qarshi adashmasam o'yin.